Bir nechta musulmonlar Xitoyga navbatdagi tijorat safari uchun borishibdi va u yerda shartnomalarni imzolab bo'lgach, xitoyliklar ularni kechki ovqatga restoranga taklif qildi. Keyin ular bir nechta restoranga kirib, u yerda cho'chqa go'shti borligi va bu islom dinida harom qilinganini bildirib, kirmasdan qaytib chiqib ketishibdi. Bunga guvoh bo'lgan bir xitoylik oxir qiziqib so'rabdi. Sizlar kelgan yildan beri mashhur brendlarni soxta matohlarni ustiga xuddi o'sha aslidek logotip yopish berishimizni so'rayapsiz va bu mollarni yurtingizga borib original deb qimmat narxlarda sotmoqchisiz. Cho'chqa go'shti yeyish haromu, odamlarni haqqini yeyish diningizda halolmi? Debdi. Bu savolni o'zimizdagi ba'zi o'zini qo'shtanoq ichida taqvodorman deb tanishtiradigan, rostdan ham shu namoz vaqti bo'lganda kerak bo'lsa do'konlarni yopib ibodat qiladigan, lekin odam haqqini yeb, yutib, uni hazm qilishdan ham qo'rqmaydigan ba'zi insonlar va qarz olayotganda Allohning nomini o'rtaga qo'shib qasam ichib olib, lekin qaytarib berishga kelganda hamma narsadan tomib olishdan qo'rqmaydigan nomardligiga ham bersa bo'ladi. Ular aslida xo'ja ko'rsin o'zini dindor qilib ko'rsatadigan riyokorlar bo'lar ekan. Shuning uchun ularga aytmoqchimanki, yoki asling kabi ko'rin, yoki ko'ringaningdek bo'l. Hammamizga insof bersin.